O chala bilimdonlar chiqib nechta odamni паника qildi. Juma bilan tabriklab bo'lmaydi, palon po'kindi. Bilmayman, mingta odam tashladi shekilli. O'shalarga "Jumangiz muborak" deb yozib yubordim qaytarib. Mandan so'rab yozishdi o'zi. Juma bilan mana kimdir gapirgan ekan, 3 minutmi, 4 minutlik. Juma bilan bas, dushanba bilan ham tabriklayveringlar. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Har kuni tabriklang. Kuning xayrli, barakotli bo'lsin, stiker yasab kunda tarqating. Kunimiz barakotli bo'lsin. Bu duo bu. Bu duo bu. Ishimiz barakotli bo'lsin, mashina olsa muborak bo'lsin deyapsizmi? Muborak degani barakotli degani. Baraka, muborak. Bitta so'z. Kunda tabriklang bir-biringizni. Tabriklang. Kuning xayrli, barakotli bo'lsin. Zo'r. Тем более juma kuni. Kunimiz barakotli bo'lsin, mana bugun juma. Ham dunyo ishimizga barakotli bo'lsin, ham oxirat ishimizga barakotli bo'lsin inshaalloh.